Lugansk viloyatida Ukraina maxsus kuchi bir guruh rus patrulini pistirmadan yo'q qildi. Keyingi qadrlarda ruslar halok bo'lgan jangchilarni evakuatsiya qilayotganini ko'rishingiz mumkin. Bu orada esa Ukraina xavfsizlik xizmati Checheniston rahbari Ramzan Qodirovni qidiruvga berdi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov Ukraina tomonidan qidiruvga berilganlar ro'yxatiga munosabat bildirdi va uni boshqa qidirmasliklarini so'radi. Bir joyni belgilang va men o'zim boraman. Men siz uchun boraman va men o'zim sizlarni jazolayman. Faqat joyni ayting. Meni Grozniy markazida ekanligimni butun dunyo biladi-ku. Video murojaat yo'llagan Checheniston rahbari Ramzan Qodirov. Ayni damda esa Polshaga qulab tushgan raketa Ukraina havo hujumidan mudofaa tizimining raketasi sabab bo'lgan deb aytilmoqda. Ammo sodir bo'lgan voqea uchun Kiyev emas, Moskva javobgar deb NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg bayonot bergan. Vladimir Zelenskiy g'arblik hamkorlarga Putin bilan muzokaralarni ommaviy formatini taklif qildi. Men Putin to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar o'tkazishni xohlayotgani haqida xabar oldim. Men ommaviy muzokaralarni taklif qildim, chunki Rossiya ommaviy urush olib bormoqda, dedi Ukraina prezidenti. Va kecha Polshaga qulab tushgan raketani Vladimir Zelenskiy, bu bizning raketa yoki raketa hujumlarimiz emasligiga shubha qilmayman. Biz tergovda ishtirok etishimiz kerak. Men adolatli bo'lishimizni xohlayman va agar bu bizni havo mudofasidan foydalanilgan raketamiz bo'lsa, unda men dalillarni xohlayman, degan Vladimir Zelenskiy. Bu orada esa Germaniya rasmiylari bayonot bilan chiqdi. Polshaga qulagan raketa kimniki ekanligi muhim emas. Har holda Rossiya aybdor, chunki u Ukrainaga hujum qilgan, degan Olaf Scholz. Bu orada Rossiya rasmiylari Dmitriy Peskov Polshaga qulagan raketa bo'yicha bayonot bergan. Kreml Polshadagi raketa bilan bog'liq hodisada Rossiya Federatsiyasining aybini ko'rmayapti. Polshada qulagan raketa parchalari bilan bog'liq vaziyat shuni ko'rsatadiki, hech qachon vaziyatni keskinlashtirishi mumkin bo'lgan harakatlarga Rossiya shoshilmayapti. Polsha ommaviy axborot vositalari Rossiya raketasi Polsha hududiga qulagan paytdagi tasvirlarni e'lon qildi. Bugungi videodagi ma'lumotlar haqida sizning fikringiz qanday? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.